Assalomu alaykum, obunachilar! Yana navbatdagi заказ pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga esa 2025-yil 27 sentyabr kuni bu pritsepimizni topshiryapmiz. Bu pritsepimizni размер iga keladigan bo'lsak, 1.60 ga 2.60 bo'ldi. Bortning balandligi 50 sm, reshotkasi 80 bo'ldi. Poldan 1.20 bo'ldi. To'rt tarafi ham швеллер bo'ldi ramlari. Taglari qalin 3,5 santimetrlik qalin poldan qilib berdik. Lasetti 15 ballonlar bilan risollar juda ham baquvvat traktor press risollaridan birov to'rvala 76lik birov to'rvala bilan o'sini qilib berdik. Amortizator, hamma narsasi bor. Elektromontaji, фаркоп lari bilan 1 tonna 600 lik qalin zamoklar bilan установка qilib berdik. Mana bu yerda kuzov nomeri, bu yerda бирка si. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Bizlar manzilimiz Xorazm viloyati, Hazorasp tumani, Damas zavodi yonida. Bu pritsepimiz Xorazm viloyati, Urganch tumanidan berdik. Buni narxini keladigan bo'lsak, 11 million, hamma narsasi ichida qilib berdik. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, mana shu telefon nomerlariga murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.